Ko'ngli bo'shlar albatta kirishini tavsiya qilmaymiz. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim bro. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, taniqli suxandon O'tkir Siddiqov 78 yoshida vafot etdi. Bu haqda shoir Bobur Bobomurod o'z Telegram sahifasida e'lon qildi. O'tkir Siddiqov 1945-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. Albatta yaqinlariga sabr tilaymiz. Oxiratlari obod bo'lsin. Shu qatorda sizga yana bir ma'lumotni berib o'tmoqchiman. Yo'llarda shoshilmang. Bugungi kunda eng achinarli holatlardan biri har kuni yo'l transport hodisalari bo'lmoqda. Bir necha vatandoshlarimizning jarohatlanishi yoki bu dunyoni tark etishi. Yurtimizda 2023-yilning yanvar oyidan to oktyabrgacha 1415 nafar fuqaro yo'l transport hodisasi oqibatida bu dunyoni tark etdi. Ushbu vaqt oralig'ida esa 5772 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Ulardan 5448 nafar fuqaro tan jarohati olgan va 1415 nafar fuqaro bu dunyoni tark etgan. Bu yil o'tgan yilgiga nisbatan yo'l transport hodisasi juda ham oshgani aytilmoqda. Hurmatli do'stlar, yo'llarda ehtiyot bo'ling. Ko'ngli bo'shlar albatta kirishini tavsiya qilmaymiz. Ushbu avtohalokatni ushbu Telegram kanalda ko'rishingiz mumkin. O'zingizga ibrat olasiz degan umiddamiz. Yo'llarda ehtiyot bo'ling. Siz bilan Abduhalim Bro bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.